Xo'p, mana bu masalan boshlang'ich do'stlar, bitta tuxum chaqib olamiz birinchi. Keyin 30-35 gram avsiyani xlopiyadan o'lchab olamiz tarozichaga. Bizda 40 gram bo'ldi, ishqisi yo'q. 5-10 gramlar ishni chiqmaydi. Va keyin sut 25-30 gram yoki 20 gram farqi 30 gramgacha sut. Ozroq sut bo'lsa bo'ladi. Bu sochni sal yumshoqroq qilib chiqarib berishga. Nu ayollar biladi o'zi nima uchun sut kerak, nima uchun suv solinadi. O'zlar non bo'lishkalar qilib professional bizlardan ko'ra ayollar. Bunu yaxshilab aralashtirib olamiz va hozir bitta yana tuxum solamiz. Bunga ozroq tuz solasiz. Bir choy qoshiqda 4dan 1 qismiga tuz ozroq tuz. Va hozir chotka bilan yog'lab olamiz va qorishmamizni solamiz. Buni yaxshilab lapatka bilan yoyib olib 2 minut og'zini yopib qo'yamiz o'rtacha olovga qo'yib. 2 minutdan keyin bemalol bir tomoniga aylantirib olsak bo'ladi bir tomonini. Bizda hozir 2 minutdan o'tadi. Bir tomon tayyor bo'ldi. Bunu aylantirib olib yana 2 minutga qo'yamiz do'stlar. Bu ikkinchi martasini og'zini yopmasak ham bo'ladi. İkinci martasi. Kimlardir yopadi, kimlardir yopmaydi, o'zingiz qaraysiz. Agar qulay bo'lsa yoping, qulay bo'lmasa yopmay qo'ya qolsangiz ham bo'ladi. Mana tayyor bo'ldi. Tarelkaga oldik. Ko'rib turganingizdek kuyib ketmagan, ham pishmayan. Juda ham tez pishadigan narsa. Juda ham foydali do'stlar. Mana ertalabga men banan bilan yoki bo'lmasa olma, shu topgan narsam meva-mevalarim bilan qo'shib yeyman. Ozroq bodom topsam bodom, bo'lmasa yer yong'oq, mana shu araq hislaridan qo'shib yeyman. Ayrim paytlar menda hozir qora shokolad yo'q edi, qora shokolad ham surtib yeyman. Mana bu yerda rasm turibdi. Mana do'stlar, ikkinchisini boshladik bo'lmasa bu salat bilan yeyishga, pomidor bodring bilan yeyishga do'stlar. Ozroq avsiyani xlopiya solib olamiz. 35-36 gram. Va bundan keyin sut solib olamiz do'stlar. 25-30 gram. Bunday ham. 2,5 foizligi do'stlar. Sutni farqi yo'q. Kimlardir 1 foizligini qidirib yuradi. Bunda juda ham kam miqdorda sut solinadi. Foizini farqi xohlasangiz 3,5 foizlik sut solavering do'stlar. 2 ta tuxum. Va ozroq tuzdan solamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz do'stlar. Buni qorishmamiz tayyor bo'lgandan keyin skvorodkani qizdirib, unga ham yog' surtib olib va davom etamiz do'stlar. Buni ham pishirib olamiz. Hozir yog' surtdik. Mana bu qorishmamizni solamiz. Lapatka bilan yoyib olasiz do'stlar hamma joyiga. Bunu bu ham pishadi. Qanday? Mana deyarli bu ham tayyor bo'ldi do'stlar. 2 minut o'tdi oradan. Hozir buni qisqartirganman videoni. Bunda bitta pomidorni yarim qismini olib, o'shani uzunchoq shaklda to'g'rab bilinchigimizni do'stlar yarmiga terib chiqamiz. Sizda bodring bo'lsa bodring solishingiz mumkin, avokado bo'lsa avokado, xohlagan tabingizga qarab buterbrod qilib yeyishingiz mumkin do'stlar. Va keyin постоянно shu non o'rnida ham yesangiz bo'ladi do'stlar. Pomidor, bodring, bu narsa qo'shib yotish. Mana ozroq ko'kat ham solamiz. Bu ozroq aromat berish uchun juda ham ishtahani ochadi va mazali ketadi mana. Buterbrodimiz tayyor bo'ldi do'stlar.